Mamlakatimizda joriy yilning 6-sentyabr kunidan umumta'lim maktablarida yangi o'quv yili boshlandi. O'z bilim dargohlarini sog'ingan bolajonlarning quvonchlari cheksiz. Ayniqsa, bu yil 1-sinfga qadam qo'ygan jajjidoylarning, ularning ota-onalarining hayratlari, quvonchlari cheksiz. Albatta, bu kunlarda yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlarining ham yumushlari ko'paygan. Toshkent viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ham yangi o'quv yili munosabati bilan bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish, serqatnov yo'llarda, chorrahalarda, bolalar muassasalari atrofida bolalar qatnovi ustidan nazoratni kuchaytirish, yo'l harakati ishtirokchilarining xavfsizliklarini ta'minlash yo'nalishida bir qator ishlar amalga oshirildi. Yangi o'quv yili boshlanishi munosabati bilan joriy yilning 6-sentyabrdan 16-sentyabrga qadar diqqat bolalar tadbiri e'lon qilindi. Ushbu tadbir munosabati bilan yo'l yoqasida joylashgan maktablarga yo'l patrul xizmati inspektorlari biriktirildi. Ular maktab boshlanish paytlarida bolalarni yo'ldan o'tishlarida xavfsizliklarini ta'minlab, bundan tashqari maktablarga kirib bolalar bilan yo'l harakati qoidalari bo'yicha profilaktik suhbatlar o'tkazmoqdalar. Shu fursatdan foydalanib, barcha 1-sinfga borayotgan maktab o'quvchilarining ota-onalaridan bolalarni maktabga olib kelish va olib ketishlarida o'zlari kelib ketsalar maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bundan tashqari mashg'ulotlar boshlanishi va tugashi arafasida yo'l patrul xizmati inspektorlarining xizmati maktab, litsey va kollejlarga yaqin chorrahalarda tashkil etilishi belgilandi. Shuningdek, maktab, litsey va kollejlar oldida o'qituvchilarning navbatchilik qilishlari yo'lga qo'yildi. O'quv yili boshlanishi munosabati bilan viloyat hududida 6-sentyabrdan 16-sentyabr kunlariga qadar diqqat bolalar tadbiri o'tkazilishi belgilandi. Tadbir doirasida davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari maktablarda bo'lishib, o'quvchilar bilan suhbatlar tashkil etishadi. Asosiy e'tibor avtomobil yo'llariga yaqin joylashgan maktablarga qaratilmoqda. Bu esa tadbirni ko'ngildagidek o'tkazish, bolalar bilan bo'lgan bog'liq hodisalar sonini kamaytirishga xizmat qiladi.